Kim? Aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom, omonmisan? Yaxshi, rahmat. Bolalar yaxshimi? Yaxshi, keling. Keldim, shu o'zing bormaganingdan keyin. Bismillah. Yaxshi keldingizmi, aka? Ha, rahmat, yaxshimisan o'zing? Ey, baraka topkur, o'tira qol. Sani choyingni ichgani kelmaganman, o'zingni ko'rgani keldim. Xush kelibsiz, aka. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Omonmisan? Ne ko'zlaring shishib ketgan? Yig'ladingmi? Yo'q, yig'lamadim. Aldama, ko'rinib turibdi yig'lagansan. Oyijonim sog'indim. Oyimni man ham sog'indim. Baribir o'rinlari bilinadi. Ne uyga o'tmay qo'yding? Aka, bilasiz-ku, ro'zg'or tashvishlari bilan vaqtim bo'lmayapti. Voy, baraka topkur, ro'zg'or tashvishlari hech qachon tugamaydi. O'zi birrov o'tib ketayotgandim. Holingdan xabar olay deb kirdim. Bugun jiyaningni tug'ilgan kuni. Solihani olib o'tlaring. Xudo xolasa o'tarmiz. Xudo xohlasa emas, aniq o'tgan. Solihani ham jiyanlarning ko'rmaganiga ancha bo'ldi, birga o'ynamay qo'yganiga. Ular shoshilyapman. Xudo xohlasa yana kelaman, aniq o'tgin, kutaman, xo'pmi? Xo'p, aka. Ilohim. Bo'pti, yaxshi o'tiringlar. Yaxshi boring. Aka, Xo'p, iltimos, mana shunaqa tez-tez kelib turing. tinchlikmi? Sizni ko'rsam dadamni ko'rgandek bo'laman. Xo'p.